Alloh Qur'onda ayollarga qayta g'amgin bo'lmanglar deb aytadi. Diqqat bilan qarang. Bu shunchaki tasodifiy oyatlar emas. Bular so'zlarga o'ralgan ilohiy quchoqlardir. Uning ko'zlari taskin topsin va g'amgin bo'lmasin. Qasos surasi. Ularning ko'zlari taskin topsin va g'amgin bo'lmasin. Ahzob surasi. Qo'rqma va g'amgin bo'lma. Qasos surasi. G'amgin bo'lma. Maryam surasi. Yana va yana qayta g'amgin bo'lma, qayg'uga botma, qo'rqma. Ayolning qayg'usi shunchaki his tuyg'u emas. Bu uning ruhini larzaga keltiradigan, sog'ligiga ta'sir qiladigan, tanasini zaiflashtiradigan, uyqusini buzadigan va ba'zan ruhini sindiradigan bo'rondir. Bu g'am uni ko'zlaridagi uchqunni o'chirishi va yuragidagi kuchni olib qo'yishi mumkin. Va Alloh Ar-Rahmondir, u rahimlidir. Mana nima uchun Robbing senga mehr bilan Qur'onda shunday demoqda. Mana nima uchun g'amgin bo'lma, qo'rqma, ko'zlaring taskin topsin demoqda. Chunki u biladi, ayolning qayg'usi faqatgina ko'z yoshlarida qolmaydi. Bu g'am uning yurak urishida, ayollik a'zolarida, gormonlarida, terisida va uning kulgusida sayohat qilib yuradi. Shuning uchun agar siz buni qalbingiz tug'yon urib, kechalari yashirin unsiz yig'layotgan ko'zlar bilan o'qiyotgan, eshitayotgan bo'lsangiz, shuni biling. Seni ko'z yoshlaringni ko'rdi. Og'rig'ing yozildi. Dardingga shifo kuni belgilab qo'yildi. Robbim buni o'zi uchun emas, balki seni eslab qolishing uchun takrorlaydi. Sen yolg'iz emassan, ayol. Sukunatda sinib, ezilgan qalblarga Alloh shifo bersin. Amin.